Оригинал мебель компаниясы тақдим етеді. Ассаламу алейкум. Навбаттагы видео обзорымыз Jomi'ni Iman фирмасына ламинатлы базасынан алып барамыз. Бұтты әр хил мәхсулатларны, ламинатларның түрлерini, акриллерни, российский LDSP, LMDF, Синхро, Eger фирмалары, Kastan фирмаларны ma'lumotli bazasi i bu yerda yaratilgan katta-katta listlarni abrezeslarni ko'rish mumkin bo'ladi. Misol uchun bizda bor, abrezeslarimiz bor. O'zimizani seximizda o'zimizni kesib, kromka yopishtiramiz. Lekin katta formatda kerak bo'lsa, shotga kelib ko'rsatish mumkin bo'ladi klientlarga. Shuning uchun bu yerda assortiment bizda размеры 20 сантиметр, 30 сантиметрлик детальлар бўладиган бўлса, бу тундан каттароқ ёки катта-катта листлар қанақа бўлиши, ўша нарса бўйича ёрдам берамиз. Бу ерда мана мана шу салон, мана мана шу жойда кўриниб турган ламинатларимиз Eger фирмаси LDSP дан бўлади. Устини чотир-чотир бўлади. 16 мм-лик, 18 мм-лик, кейин 8 мм-ликлардан бўлади. Рангларини кўриш мумкин. Shu yerda hamma assortimentlari ham bor. Kromkasi ham o'zidan bo'ladi. Buni foydali taraflari kromkasida yoni tarafi ham xuddi taxtaga o'xshab kesilganlik bo'ladi, yonlariga uriladigan joylari ham. O'shalardan ko'rish mumkin bo'ladi. Buni ekologistik eng toza O'zbekistondagi eng toza LDSP-lardan deb hisoblash mumkin. Bu darajada Yaponiyaga ham eksport qilinadigan LDSP hisoblanadi. Bu yerda ranglarni hammasini ko'rishingiz mumkin. Boshqa laminatlardan farqi cho'tir-cho'tirliklari bilinadi. Zavodsko shunaqa bo'ladi. Tayyor listda keladi. Shundan kromkasini o'zining rangiga ishlatib qilinadi.